السلام عليكم. Qanaqa eshitilyapti? Qanaqa ko'rinyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, ovoz yaxshi, hammasi yaxshi. Men o'zimni ko'ryapman, demak, ko'rinyapti. Hammaligisi yaxshi. O'quvchilar yig'ilmadi, 25 minut kutdik, bo'ldi, boshqa kutmaymiz, chunki bizni ham vaqtimiz chegaralangan. 61 ta o'quvchi, 61 kishi. Demak, darsimizni boshlayveramiz. Darsimizni boshlayveramiz. Afsuski, qolganlar kirishmabdi. Iltimos, ismlaringizni yozganingizda ism familiya bilan yozinglar, chunki men sizlarni ko'rmayapman. Gulchehra deb yozilgan, Gulchehraning familiyasi deb yozilmagan, Lola deb yozilgan, familiyasi yo'q. Nargiza S. İltimos, to'liq ism familiya bilan kiringlar. Keyingi darsda agar ism familiyangiz to'liq yozilmagan bo'lsa, men sizlarni darsdan chiqarishga majbur bo'laman. Shuning uchun iltimos, keyingi dars to'liq ism familiyangiz bilan Muradova S emas, Taliya emas, Taliya Xalaba to'liq ism familiya bilan kiritishingiz kerak. Umida Nurxanova emas. Umida Nurxanova to'g'ri, lekin chatda emas, kirganingizda yozishingiz kerak. Registratsiyadan o'tayotganda, kabinetga kirayotganda to'ldirasizlar ism familiyangizni. O'sha yerda to'liq qilib yozishingiz kerak. Aks holda azizlar, men sizlarni chiqarib tashlashga majbur bo'laman. Chunki to'liq ism ko'rmasam, men kim ekanligini bilmayman. Mana Qizlarxon M deb yozilgan, Toshmatova M deb yozilgan, mana Iroda T deb yozilgan. Amanova R, Saodat R, Zohidaxon. Shuning uchun iltimos. To'liq yozsalaringiz, mana Rabimova Shahnoza, molodets, molodets. To'liq ism yozilgan. Men kim ekanligini ko'rmayman, nima ekanligini bilmayman. Shuning uchun keyingi safar iltimos sizlardan to'liq ism familiyangizni yozib kiringlar. Ustoz, ism familiya yozdik, ya'ni ism ko'rinib, familiya bosh harfi ko'rinmayapti xolos-ku. Familiyani bosh harfida e'zoza, chunki guruhimizda bir xil ismliklar ko'p. Ikki marta bir xil ismlar qaytarilgani bor. Shuning uchun to'liq yozilishi kerak. To'liq yozilishi kerak va undan tashqari biz zapislarni tekshiramiz. Kim darsga kirdi, kim darsga kirmadi, bular barchasi tekshiriladi. Shuning uchun tekshirgan vaqtimizda biz ko'rmayapmiz. Mana hozir yaxshi hammasi ismini yozibdi. Bundan oldin mana bu ism ham ko'rinmayotgandi va bu noto'g'ri. Shuning uchun iltimos ism familiyalaringizni yozib kirsangiz, men ham sizlarni ismingizni qayta-qayta o'qib, sizlarni eslab qolaman. Bilasizlarmi, bu sizlarga ham yaxshi-ku, meni esimga muhrlanib qolasizlar. Shuning uchun iltimos qilaman, keyingi darsda ism familiyalarni yozib kirishingizni. Xo'p, endi men sizlarni savollaringizga javob beraman. Hozir sizlarni savollaringizga javob beraman, tushuncha beraman, qisqa tushuncha. Bundan keyin sizlar bilan bugungi ajoyib darsimizni boshlaymiz. Bugun ajoyib darslik tayyorlab qo'yganman. Sizlarga shuning uchun qisqa savol javob qilamiz. Juda ko'pchilik darsni tushunibdi. Molodsi. Lekin ichlaringizda darsni tushunmagan odamlar ham bor ekan. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Men qaysi kursda o'qimayin, qayerda o'qimayin, men butun umr o'qiyman.
Hozirni o'zida 4ta o'qishda birdaniga o'qiyman, 4ta joyda birdaniga o'qiyman. Buni sababi odamlar oldinga qadam bosib ketsa, men oldinga yugurib ketishni yaxshi ko'raman. Yugurib ketaman. Shuning uchun hozirni o'zida 4ta kursda o'qiyman va har bitta kursni zapisini olib onlayn, hozir hamma yoqda karantin, hozir hamma yoq onlayn, hatto institutlar onlayn, men institutda ham o'qiyman, institutda darsliklari onlayn oboryapti, hatto aytganimdek kollej institutlar ham onlayn bo'lgan. Shuning uchun biz Zoom'dan dars o'tamiz. Zoom'dan dars o'tganimizdan keyin men albatta videoni olaman, mana sizlar video zapisini tekinga olasizlar. Biz video zapisni pulga olamiz. Bilasizmi? Mana video zapisni olmoqchi bo'lsangiz, video zapiska alohida Isroil kollejida o'qiyman. Isroil kollejida alohida $250 faqat zapisni o'ziga to'lanadi. Chunki zapis turgan kabinetlar pul turadi. Bundan tashqari men yana Moskvada o'qiyman. Moskvadagi o'qishim uchun zapis kabinetiga $125 pul to'layman. Ya'ni o'sha zapisni ko'rishim uchun. Endi zapisni men albatta 3 marotaba ko'raman. Men sizlarga buni nimaga aytayapman? O'ylab ko'ring. Bir vaqtning o'zida 4ta o'qishda o'qiyapman. Ya'ni bir haftada 4 marotaba darsim bor, ya'ni o'zim o'qiydigan darsim. Sizlar 1,5 soatgacha dars o'tasizlar. Men 4 soat dars o'taman, chunki meniki akademik darsliklar. Akademik darsliklar 3-4 soat minimum bo'ladi. Endi e'tibor bering, men 4 soat darsni o'taman, ko'raman, o'zim darsda qatnashaman, undan keyin 4 soatlik videoni olib ko'raman. 4 soat boshida 4 soat videoni ko'rdim. Endi o'ylab ko'ring, 8 soat vaqt. 4 soatlik videoni ko'rib, bitta konspekt qilib chiqaman. Qachon uni konspekt qilishni boshlasangiz, 4 soatlik video 6 soatga cho'ziladi. Chunki har safar to'xtatib qo'yib, yana yozaman. To'xtatib qo'yib, yana yozaman. Bir xil payt orqaga qaytaraman. Nima demoqchi ekan shu yerda? Nimani nazarda tutdi ustozim mana shu yerda? Deb 2-3 qayta eshitaman. Nimani o'yladi? Endi e'tibor beringlar. Bu degani bitta joyga o'tirib 5-6 soat darslikni ko'rish. Chunki agar siz darslikda to'xtatib qo'yib, fikr xayolingiz bo'linib qaytib kelsangiz, undan oldin nima ko'rganingiz, nimani eshitganingiz esingizdan chiqib qoladi. Men buni sizlarga o'tgan darsda aytdim. Shuning uchun men 5 soat, vaqti kelsa 6 soat o'rnimdan turmay, o'sha darslikni butunigacha o'qib, konspekt qilib yozib olaman. Bu menga kerak. Men bu uchun pul to'laganman va bu meni hayotim va men o'z hayotimni o'zgartirib, yana ham yuqori cho'qqilarga chiqishni istayman. Men istayman. Men ustozlarim emas, ularning o'zini o'rni bor, ularning o'zini hayoti bor. Xuddi shunday sizlarda ham. Sizlar pul to'ladilaringiz, ya'ni bu natija sizlarga kerak. Men bu natija sizlar olmoqchi bo'lgan natijani men olib bo'lganman. Men olib bo'lganman. Endi men chuqurroq natijalarga kiryapman. Yana ham chuqur natijalarga. Va qanchalik natijaga chuqur kirishni boshlasangiz, shunchalik darsliklar ham qiyinlashib ketaveradi. Shifoladim. Ya'ni ma'lumot ko'p bo'ladi. Ya'ni ko'p ma'lumotni ongga sig'dirishingiz kerak bo'ladi. Ongga ko'p ma'lumotni, katta ma'lumotni, katta gigabayt hisoblangda, mana telefoningizda o'zini qay bir darajada xotirasi bor. 1 GB, 2 GB, 3 GB, balkim pastroqdir, o'zining xotirasi bor. Xuddi shunday ongni, miyani ham xotirasi bor. Endi qancha ko'p ma'lumot olishni boshlasangiz, shuncha miya qayta-qayta o'zlashtirilishi kerak o'sha darsliklarni. Qayta-qayta, ya'ni uni singdirish kerak. Mana bu gigabaytni kengaytirish kerak. Uni kengaytirmasangiz, u ma'lumot kirmaydi. Ya'ni miya himoyani yoqadi. Himoyani ong yoqdimi? Bu nima deyiladi? Dangasalik, ishonchsizlik, negativ tomonga o'tib ketish. Endi e'tibor bering, men nima qilaman? Men aytaman, men hal qilyapman. Men buni istaymanmi yoki istamayman? Sizlar $49 $250 kursni sotib oldilaringiz. Bu kursda o'zini narxi $250. Rus tilida $250 beraman men bu kursda.
Endi e'tibor beringlar. Men oxirgi olgan kursimning narxi 2,5 ming dollar turadi. Farqni ko'ryapsizlarmi? Endi e'tibor beringlar. 2,5 ming dollar pul kim uchun tagidan chiqyapti? Menikidan chiqyapti. Ya'ni men shu pulni to'ladimmi? Demak, men shu yerda natija olishni istayman, harakat qilaman. Chunki bu menga kerak. Xuddi shunday, sizlar mana bu pulni to'lab bu yerga kirdilaringizmi? Demak, bu yerdagi natija sizlarga kerak. Agar sizlar darsni ko'rib e'tibor bermasalaringiz, tabiiyki tushunmaysizlar. Chunki sizlar menga guruhda berayotgan savollarni 80% savol men darsda aytib o'tgan savollarni qaytarib beryapsizlar. Bu nimadan dalolat beradi? Bu sizlar darsni be'etibor tinglaganingizdan dalolat beradi. Chunki darsni e'tibor bilan tinglagan bo'lganingizda, konspekt qilib olganingizda bu savollar bo'lmas edi. 80% guruhdagi savollar bular barchasi qaytarilib kelyapti. Shuning uchun ongingizda to'siq uyg'onishi haqida men aytganman. Oldingi darslarda ham aytganman. Musul faqir haqida oldingi darslarda ham tushuntirganman. Negativ o'y xayol fikrlarini barchasini musul faqirga tashlang deb. Bundan tashqari bir marta, ikki marotaba mashq qilganingiz ne sizni ongingiz qabul qilmasligi mumkinligini ham tushuntirganman. Misolga, siz bir marta velosiped haydab, birinchi marotaba umringizda velosiped haydasangiz, haydab keta olasizmi? Yo'q, bir metr bormasdan yiqilib tushasiz, shifoladim. İkinci marta o'tirganingizda balkim 10 metrga borib yiqilib tusharsiz, shifoladim. Uchinchi marotaba o'tirganingizda balkim 20 metrga borib yiqilib tusharsiz. 4-chi marotaba o'tirganingizda yaxshi borarsiz, lekin birinchi yerda yotgan toshchani ustiga chiqib ketsangiz, yana yiqilib tusharsiz. Shifoladim. Aytmoqchimanki, butun umr qilish kerak bu mashqlarni. Siz butun umr negativ xayolda yurgansiz. O'zingizni ongingizga e'tibor berdingiz-ku, to'g'rimi? Ichingizda nima borligini ko'rdingiz-ku, mana kechirim mashqini yozdingiz. Ko'rdingizmi ichingizda nima bor? Va bilasizmi, ichingizda bor narsalar butun umringiz davomida sizni fikrlaringiz bo'lgan. Ya'ni siz butun umringiz davomida o'zingiz haqingizda o'sha fikrlarni yurg'izdirgansiz. Har yil, har oy, har kun, har soat, har daqiqada. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni bir marotaba emas, ikki marotaba emas, 10, 20, 50, 1000 marotaba, 5000, 100000 marotaba o'sha fikrlarni aylantirib yurgansizlar o'zingiz haqingizda. Pul bloklarimi, davlat bloklarimi, ularni hammasini yillar davomida aylantirib yurgansiz ongingizda. Ya'ni bu sizni kuchli e'tiqodingizga, bu sizni ong ostingizga singib ketgan. Endi hozir siz nima qilmoqchisiz? Ikkita mashq qilmoqchisiz, katta natijaga erishmoqchisiz. Unaqada hech kim harakat qilmas edi. Hech kim, hatto men ham harakat qilmas edim. Men bir kunda bir sutkada 3-4 soat uxlayman. Qolgan vaqtda men o'qiyman, o'qitaman, yarataman, tuzaman, meditatsiya qilaman. To'g'ri 2-3 soatlar meditatsiya qilaman. Endi o'ylab ko'ring. Agar men eski hayot tarzimda yashaganimda, eski hayot tarzim meni bu nima edi? Men oldin parikmahir bo'lganman. Go'zallik salonida endi e'tibor bering. Men ertalab uyqudan turaman, soat 8 da ishxonaga boraman, ishxonaga kiraman, soat kechqurun 8 gacha 12 soat ishxonada ishlayman. Bo'ldi, boqa beham ishdan keldim, yotib televizor ko'rib yotaman, serial ko'rib yotaman. Serialdagilar bilan birgalikda hayot kechimalarini kechiraman, yotib uxlayman, ertalab turaman, yana ishga boraman. Bir xil tarzda hayot. Bir xil tarzda hayot. Endi e'tibor bering. Men butun hayotimni o'zgartirdim. Yashash tarzimni o'zgartirdim. Shuning uchun men bugun bu yerdaman. Siz meni o'rnimga bo'lishni xohlaysiz. Men ham xohlayman. Sizlarni mana shunday bo'lishingizni buni sababi men oldin tasavvur kuchi treningimda ham, undan oldingi treninglarimda ham sizlarga tushuntirganman. Mening maqsadim insoniyat yangi eraga, yangi energiyaga mos bo'lishi. Chunki inson yangi energiyaga, yangi eraga mos bo'lmas ekan, u bu dunyoda turmaydi. Tushunyapsizlarmi? Biz 3 o'lchamdan 4 o'lchamga o'tdik. 4 o'lchamdan 5 o'lchamga o'tyapmiz. Ya'ni insoniyat energiya tezlikda oldinga qarab ketyapti. Agar siz 3 o'lcham e'tiqodlarida yashasangiz, siz 4 o'lchamga o'tmaysiz. Hozir bizada bo'lgan koronavirus u bor yo'g'i birinchi kelgan narsa edi. Bundan keyin bunaqa narsalar ko'p keladi.
Va sizni negativ o'y xayol fikrlaringiz bu sizni immunitetingizni pasaytirib yuborishini bilasizmi? Sizni tanangizdagi immunitet siz o'zingizni qanday his qilishingizga bog'liqligini bilasizmi? Endi e'tibor bering. Agar siz har doim minusda bo'lsangiz, negativ o'y xayol fikrlarda bo'lsangiz, o'zingizga qarama-qarshi to'siqlar qo'ysangiz, siz qanaqa immunitetda yashaysiz? Bosh og'riq, stress holatlari, depressiya holatlari, kuchli depressiv holatlar, davleniya holatlari. Endi o'ylab ko'ring, qayerga boryapsiz siz? Qanaqa immunitet? Agar eng kuchli immunitet chidamaydi sizga. Kuchli immunitet chidolmaydi. Endi o'ylang, taroziga tortib ko'ring, men qayerga ketyapman? Qaysi tomonga ketyapman? Stressga, depressiyaga, davleniyaga, qon bosimini oshishiga kerakmi menga bu narsa? Yurak sog'lomsizligi kerakmi menga bu narsa? Yo'q, menga bu narsa kerak yo'q. Demak, men hayot tarzimni o'zgartirishim kerak. Sizlarga signal, hech narsa bu dunyoda o'zidan o'zi bo'lmaydi. Hamma narsa oldindan tepadan kelganimizdan o'zi bo'lishi kerak bo'lgan. Ya'ni sizlarni shu yerda o'tirishingizni o'zi ham oldindan bo'lishi kerak bo'lgan. Va mana shu yerda o'tirishingiz sizlarni ulg'ayishingiz uchun yo'l hisoblanadi. Chunki men sizlarga hozir beradigan darsliklar bu treningda beriladigan darsliklar emas. Treninglarda bunaqa darsliklar berilmaydi. Men sizlarga beradigan darsliklarim shuncha narxini arzonlashtirishimni sababi nimada edi? Sababi oz bo'lsa ham sizlarni hayot yo'lingizni, hayot tarzingizni o'zgartirishga o'z hissamni qo'shish edi. Va men oz bo'lsa ham o'z hissamni qo'sholsam, sizni hayot tarzingizni yaxshi tomonga o'zgartira olsam, sizni sog'ayishingizga, mana shu boyaga etib o'tgan sog'lomsizliklardan ozod bo'lishingizga oz bo'lsa ham hissamni qo'sholsam, men xursand bo'laman. Lekin bu hammasi sizni qo'lingizda. Men sizga faqat yo'lni ko'rsataman. Shu yerda o'tirishingizni o'zi yo'l. Demak, sizga tepadan berildi. Imkoniyat berildi. Va endi bu yerda faqat siz o'zingiz tanlaysiz bu imkoniyatdan foydalanishnimi, foydalanmaslikni. Bilasizlarmi, mening oldimga odamlar keladi-da, juda ko'p sessiya olishadi, puli bor odamlar kelishadi. Juda ko'p sessiya olishadi. Boy, badavlat, hammasi yaxshi, lekin sog'lomsiz. Nima uchun sog'lomsiz? Chunki ichida ichki aybdorliklar ko'p. Chunki ichida ichki nafrat ko'p. Shifoladim. Negativ emotsiyalar juda ko'p ichida. Va borib-borib saraton sog'lomsizligi bo'ladi. Borib-borib yana boshqa turli xil sog'lomsizliklar bo'ladi va ular meni oldimga kelishadi. Sog'lomsizlik bilan ishlash sessiyalari men 10tadan kam sessiya olmayman. Ya'ni sog'lomsiz odam meni oldimga keldimi, men unga aytaman 10ta sessiya minimal olishingiz kerak deyman. Endi o'ylab ko'ring, sog'lomsizlik bilan olinadigan sessiyalar katta chuqur sessiyalar hisoblanadi. Bir donasi menda $500 turadi. Endi 10ta sessiya olyapti odam. 5000 dollar pul to'layapti. Natija zo'r, o'zgarish juda yaxshi, juda yaxshi o'ringa ko'tarilyapti, ketyapti. Xursand, doktorlar hayron, bu qayerga ketib qoldi bu kasallik, shifoladim. Qayerga ketib qoldi, nima bo'ldi? Hamma hayron, ketyapti-da oradan 1 yil o'tgandan keyin qaytib kelyapti. Yana gapirish tarzi o'sha negativ, ichki qo'rquvlar o'sha. Men so'rayman. Nahotki siz davom etmadingizmi? Yo'q, davom etmadim. Men shu mashqlarni rostdan aytsam, oxirgi payt qilmay qo'ydim. Nima qildingiz oxirgi payt? Oxirgi payt haqiqatdan to'g'ri aytasiz, negativ o'y-xayollar haqida o'ylashni boshladim yana. Yana o'sha nafratlangan insonlarimni ko'rib qoldim. To'g'ri, kechirdim, anaqa qildim, lekin yana qayerdandir paydo bo'lib qoldi. Kim paydo qildi? Men paydo qildim. Kim o'yladi? Men o'yladim. Kim fikrladi? Men misoliga meni fikrimni qo'shnim fikrlay olmaydi-ku, to'g'rimi? Bu meni fikrim. Menga ham keladi negativ fikrlar. Men o'zimga aytaman, men hozir nima qilyapman deyman. Men shu onda o'zida nimani yaratayapman deb o'zimga savol beraman. Mana bu negativ fikr keldi. Men hozir yangi uslublarni o'rganyapman. Ongni qayta dasturlash samogipnoz uslubi, ya'ni o'zingiz bilan ishlaysiz, o'zingizni o'zingiz gipnoz qilasiz. Bilasizmi, 1,5 oy mashq qildim. Hech qanaqa natija yo'q.
Hiç kanaka energiyanı his kıla olmayayım. Bir yarım ay kayta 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 kayta. Katta ustozda okuyayım. Yok sezmedim. Ve bugün keçe günü de keçe az yine sezişini başladım. Ve bugün ustazımla gaplaştım. Ustazımla gaplaşkandım. Ustazım kuldu. Bilesem mi dedi? Men dedi Xitoyda Sidhi Samadhi maşqlarını kılganımda 3 yıl geçe hiç nasıl his kılmaganman dedi. 3 yıl geçe men kılıp kılıp 3 yıldan keyin açılganman dedi. 3 şey, bir ay hakkında gapiryapsan ku. Nima bu bir ay deb aytdi. Siz hali bir ay ham bo'lganingiz yo'q. 3-4 marta mashq qildingiz deb bo'ldi. Endi hozir menga natija kerak. Natija bor. Bor, men ko'ryapman. Men sizlarni har kuni diagnostika qilaman. Sizlarni energiyangizni, sizlarni aurangizni har doim hammaligingizni bitta qilib olib qilaman. Bor natija. Hammaligingizda bor natija. Lekin sizlarda ongni qarama-qarshi o'yini bo'lyapti. Ya'ni qarama-qarshi fikrlar kelyapti-da va siz e'tiborni negativ tomonga qaratib ketyapsiz. To'g'rimi? E'tibor negativga qarab ketyapti-da, o'zingizga savol bermayapsiz. Men shu onda nimani yaratyapman? Men bu mashqni sizlarga bergandim. Esingizda bormi? Men hozir nimani yaratyapman? Menga bu kerakmi? Bo'ldi. Men o'zimga shu ikkita savol. Men hech qachon o'zim ishlatmagan narsani birovlarga bermayman. Men oldin o'zim ishlatib ko'rib, keyin beraman. Demak, men ishlatdimmi? Menga negativ o'y, xayol, fikr kelyaptimi? Men darhol o'zimga savol beraman. Men hozir nimani yaratyapman deb. Men istaymanmi bu narsani deb? Yo'q, istamayman. Unda men hozirni o'zida pozitiv narsalar haqida o'ylayman. To'g'ri, bizning ongimiz yillar mobaynida negativ narsalar haqida o'ylab o'rganib qolgan. Bu degani, yana siz kerak bo'lsa yillab vaqt kerak bo'ladi ongni boshqa o'ringa, yuqori o'ringa ko'tarish uchun. Lekin sizlarda bu bilim bor. Men boshida o'tgan darsda, oldingi darsda aytganimdek, agar bilmagan odam u aybli hisoblanmaydi, chunki u bilmagan, u aybdor emas, lekin sizlar bilgansizlar-ku. Nima deb o'ylaysizlar endi? Bildilaringiz-ku, o'rgandilaringiz, ko'rdilaringiz, his qildilaringiz. Undan oldin xo'p bilmagan edingiz. Hozir bilyapsiz-ku. Nega tanlovni qabul qilmaysiz? Hozir bilyapsiz-ku. Nega qarorni o'zingizni foydangizga qilmaysiz? O'zingizni foydangizga qancha ko'proq ish qilsangiz, o'zingizni ichki negativlaringizni olib tashlagan holda, ya'ni bir qadam oldinga, ikki qadam orqaga emas. Men mana bir qadam qo'ydim, men qildim, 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 men hech narsani sezmadim. O'zingizga boshqacha ayting. Men sezdim. O'zingizni bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ying o'zingizni. Kuzating. Kuzating. Kuchanmang. Tirishmang. Ko'pchiligingiz kuchanib yotibsiz. Hatto boshlaringizga og'riq kirib ketyapti. Nima zarur? Biz kuchanib, kuch bilan ongni yenga olmaymiz. Hech qachon. Inson o'ziga o'zi kuch ishlata olmaydi. Bo'sh qo'yamiz o'zimizni maksimal tarzda. Bo'sh qo'yamiz va kuzatamiz. Bo'sh qo'yamiz va kuzatamiz. Bo'sh qo'yamiz va kuzatamiz. Bo'ldi, o'zi ketadi. Ong bo'ysinadi. To'g'ri, bir xil onglar qaysar. Bir xil ong qaysar bo'ladi, lekin oxir-oqibat u bizga bo'ysinadi. Uni qaysarligi, bilasizmi, nima uchun ong qaysarlik qiladi? Mana tasavvur qiling, uy hayvoni bor, uy mushugi bor. Uyda katta bo'lgan mushuk bor. U odamlardan qo'rqmaydi, odamlarga yaqinlashadi. Uni silasangiz, o'zini silatishga ruxsat beradi. Endi yovvoyi mushuk bor. Yovvoyi mushuk sizga bo'ysinadi deb o'ylaysizmi? Yovvoyi mushuk bilmaydi odamlarga yaqinlashishni. Yovvoyi mushuk bilmaydi odamlarni mehrini mana shu silashlari orqali olishi mumkinligini bilmaydi. Bilmagandan keyin u odamlarga yaqinlashmaydi. Lekin sizni ongingiz hozir xuddi shunday yovvoyi bo'lib qolgan. Endi ozgina qaysarlik qiladi. Uni yovvoyi bo'lishini ham sababi bor, chunki siz yillar davomida qilmagansiz bu mashqlarni. O'rgatmagansiz, ko'rsatmagansiz. O'rgatmay ko'rsatmaganingizdan keyin u o'zi nima qilishini, nima istasa shuni qilib yurgan. Ongingiz shu vaqtgacha o'zi nima xohlasa shuni qilgan. Xuddi yovvoyi mushukka o'xshab, ko'cha mushugiga o'xshab. Unga hech kim hech narsa o'rgatmaydi. U nima xohlasa qilib yuradi. Xohlasa yotadi, xohlasa yeydi, xohlasa yuradi, xohlasa turadi, xohlasa o'tiradi.
Doğru mu? Siz o Genghis Khan buyruk olmagan sizden. Nima qilishi kerakligini bilmagan. Çünkü siz aytmagansiz. Men ertalab turaman o'rnimdan. Meni mana telefonimda meni kundaligim qiladigan ishlarim bor. Ko'rsatganman shekilli. Kundalik qiladigan ishlarim bor. Kechqurun yotishimdan oldin kirib ko'raman. Mana bugun mana shuncha ishlarim bor ekan. Men bugun mana shu ishlarni ertaga mana shu ishlarni qilishim kerak ekan. Demak, men ertaga soat mana shunda turam. Ongimga buyruq beraman. Men ertaga soat mana shu vaqtda turaman, meditatsiyani qilaman, buni qilaman, buni qilaman, buni qilaman, ongimga kechqurun ko'rsataman va yotib uxlayman. Bilasizmi, oldin budilnik bilan uyg'onardim, hozir oxirgi paytlar biz budilnik uyg'onaman. Ongim uyg'otadi meni. Ko'zim moshdek ochiladi o'sha vaqt kelganda. Budilnikni ham keragi yo'q. Ong sizga bo'ysunishni o'rganganda, sizga haqiqatdan budilnikni ham keragi bo'lmay qolar ekan. O'sha vaqtda ko'zim ochiladi. Sizde ham xuddi shunday bo'ladi. Ozgina sabr qilinglar. Ozgina sabr qilinglar. Misolga ko'rib turibsizlar. Men harakat qilyapman sizlarda shu o'zgarish bo'lishi uchun. Men xohlayman sizlarda shu o'zgarish bo'lishini. Misolga xohlasam, harakat qilsam, unda nega sizlar harakat qilmaysizlar o'zingiz uchun? Nega? Agar bitta mashq bilan, ikkita mashq bilan İnsan bütün hayatını, bütün ongosti dasturlarını o'zgartirib olish mumkin bo'lganda edi, hamma dangasa bo'lib qolar edi. Chunki ongosti dasturlar negativga o'tdimi, bitta mashq qiladi, yana pozitivga o'tib olaveradi. Bo'ldi, ay, hech qisi yo'q, bir hafta, ikki hafta ongimni bo'sh qo'yay, ishlatmay ongimni, keyin bitta mashq qilaman, zo'r bo'lib ketadi, deridi. Va insoniyat dangasa bo'lib ketar edi. İnsoniyat dangasa bo'lganda ruh ulg'aymaydi. Ruhni bu dunyodagi yagona maqsadi ulg'ayish, ruhni predназначениясы ulg'ayish. Va ruh ulg'aymas ekan bu dunyoda u dangasa bo'lib qolar ekan, u qayta-qayta mana shu yechilmagan mashqlarni qayta yashab o'tishi kerak. Qayta-qayta yashab o'tishi kerak. Endi hozirgi holatingiz qayerda bo'lsa, xuddi shu holatingizdan davom ettirasiz. Va siz tayyor musunuz shu holatingizdan davom ettirishni? Yoki bo'lmasa ulg'ayishni istab, ulg'aygan ruh bo'lmoqchimisiz? Kim bo'lmoqchisiz? O'zingizga savol beringda. Xuddi shunday mashqlarni qayta-qayta qilish kerak. Xuddi velosiped haydagandek, xuddi mashin haydagandek. Xuddi suzgandek. Mana bir marta, ikki marta suzasiz basseynda, 3 4 5 6 mashq qilasiz, zo'r suzuvchi bo'lib ketasiz. Keyin orada 2 3 oy suzmay qo'ysangiz, yana ozgina suzib xansirab qolasiz, yoki bo'lmasam ozgina suzib charchab qolasiz. Ya'ni yana qayta-qayta mashq qilishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun hayot tarzingizga aylansa, ulg'ayishingiz oson. Balkim sizlarni chegarangiz boshqachadir. Balkim sizlar o'zingizga bunchalik ko'p narsani olishni istamasiz, lekin hozir olgan narsangizni o'zidan ham foydalaninglar. Chunki hayotingiz yaxshi tomonga o'zgaradi. Menda ishladimi? Meni mijozlarimda ishladimi? Meni o'quvchilarimda ishlayaptimi? Demak, sizda 100% ishlaydi. Faqat ozgina sabrli bo'lib, ozgina harakat qilib, ishonchni, e'tiborni faqatgina pozitiv narsalarga qaratib, men hozirni o'zidan nima haqida o'ylayapman, deb o'zingizga savol berib, negativ o'y-xayol fikrlaringizni obrazga aylantirib, qora tutungami yoki boshqa obrazgami aylantirib paqirga tashlab, o'rniga sразу teskarisini, pozitiv narsani o'ylasangiz bo'ladi. Ongingiz sizga pulingiz yo'qligini ko'rsatyaptim. Mana puling yo'q-ku mana. O'quvchimiz yozdi guruhda. Men ishlamayman-ku, menga pul kelishi kelmaydi-ku. Ya'ni bu o'quvchimda nima bo'ldi? O'quvchimni ongi unga aytyapti. Sen ishlamayapsan-ku, senga pul kelmayapti-ku, bu ong aytyapti. Ong qayerdan aytadi? Ong osti dasturlaridan aytadi. Ong osti dasturlaridan kelib chiqqan holda xulosa chiqaradi. Ya'ni ongga sen ishlamayapsan, senga pul kelmaydi-ku deb aytyaptimi? Bu yerda u mijoz bu narsaga ishonyapti. A nima qilish kerak? U inson ishonmasdan ongga aytish kerak. Xo'p. Hozir balkim holatim shudir. Men hozir bazani tayyorlayman, fundamentni tayyorlayman. Ertaga holatim boshqa narsa bo'lishi mumkin. Bilasizlarmi, bizda Isroilda yaqinda 73 yoshlik chol 50 million dollar yutib oldi lotereyaga.
73 yaşlık çal. Çal bilan intervyu algen de çal eti yaptı. Men dedi bütün umur dedi pulunu oyladım dedi. Pensiyaga 64 yaşımda çıktım dedi. Ve her daim dedi pulum kup buluşun hakkında oylab yurardım dedi. Yani oyladım. Oyladım bu nima bu? İnsan kup oylagan vaxtı on yastıda tasavvur payda buladı. Kup hayal sürgen vaxtı da on yastıda tasavvur payda buladı. Ve bana yarattı 73 yaşında 50 milyon. Öyle yapsalama. Şu üçün siz bilal mıyız nima bo'ladi ertaga? Balkim aslondan bir qop pul tushar. Hiç kim bunu bilmiydi. Siz hazır ongingizni o'shanga tayyorlab boring. Agar hazır ongingizni o'shanga tayyorlamasangiz, ertaga u narsa umuman kelmaydi. Hozirdan ongingizni o'shanga tayyorlab borsangiz, ertaga o'sha bir qop pul to'g'ri sizning uyingizga tushadi, qo'shningizga emas. Umuman aytaman-da, men hozir utrirovat qildim, lekin umuman aytaman. 73 yoshda qattiq o'ylabdi-ki, men hozir lotereyaga yutib olaman deb. Hech kim o'ylamagan. Mana o'ylovdim dedi. Orzu qiluvdim dedi, niyat qiluvdim, fikrlaridim, hayol surardim dedi. O aytmagan-ku, men hozir hech qatta ishlamayman, pensioner bo'lsam qattiq menga pul keladi demagan. Davom ettirgan va mana kelgan. Shuning uchun barcha-barchangiz qila olasiz buni. Natijaga ham chiqa olasiz, faqatgina to'g'ri fikrlashni o'rganing. Endi savollaringiz bo'lsa, o'tgan darsliklar bo'yicha menga berishingiz mumkin. Kimda qanday savol bor, menga yozsangiz, men sizga tushuntirib javob bera olaman hozir jonlida. Savollaringiz bormi o'tgan darsliklar bo'yicha? Kimda qanday savol tug'ildi? Amonova Mohigul, Amonova Muhayyo. İkkita bor ekan-a bizda Amonovalar. Savollar bor? Menda umuman savol yo'q, hammasi tushunarli. Atrofimdagi insonlar negativ bo'lsa, biz qanday yo'l tutishimiz kerak? Xo'p, boya bu savol berildi guruhda, men hozir buni tushuntiraman. Mana qaranglar. Mening o'g'lim, mening farzandim maktabga borar edi, maktabda o'rtoqlaridan negativni ko'tarib kelar edi. O'qishga borar edi, o'qishda o'rtoqlaridan negativni ko'tarib kelar edi va ishonar edi, tasdig'i bilan olib kelar edi. Bilasizmi bu nima degani? O'zi ishonib yana tasdig'i bilan olib kelar edi. Mana bunday emas-ku, mana bunday-ku deb turar edi. Misoliga mana bilasizmi der edi menga. Insonlar institutni tugatgan insonlar ham vaqti kelsa oddiy ishga borib ishlashadi, biznes ochishadi, bor biznesmen bo'lib ketishadi. Nima kerak o'qish? Shunday vaqti bo'ldi-da, hozir o'zi o'qiydi, to'g'ri, lekin o'qishga kirgunicha rosa qaysarlik qildi-da, ya'ni mana bilasiz, institutni tugatgan odamlar ham oxiri institutini yopib qo'yib, mana bozorda savdo qilib o'tirishibdi. Bor-ku shunaqa odamlar, men sizga ko'rsatayman, ya'ni bu nimani anglatadi? Bu o'zi ishonib, o'zi ishongan narsani o'zi faktlar keltirib, faktlar bilan birgalikda ko'rsatyaptini bildiradi. Ya'ni ishonib ko'rsatyapti. Men shu vaqtda men uni pozitivga o'girishim kerak. Men shu vaqtda nima qilardim? Ha, to'g'ri. Sporlashish keragi yo'q. Chunki sporlashdingizmi? Bo'ldi, sizni tinglamaydi ular. Sporlashmang ular bilan. Ha, to'g'ri aytibsan. Lekin sen o'zingni bunday bo'lasan deb o'ylamasdan, o'zingni xuddi shuning teskarisi bo'laman deb o'ylasang, senga yana ham qulay bo'lmaydimi? Deb tushuntirsangiz misoliga, o'g'lim menga aytardi, mana institutni tugatgan odam bozorda savdo qilib o'tiribdi, bozorchi bo'lib ketdi. Deradi, nima qilaman institutni o'qib deradi. Shunda men aytardim, xo'p, mayli. Tushundim, seni gaping to'g'ri, chunki hozir unga noto'g'ri desangiz, u qaysarlik qiladi, keragi yo'q uni kesish.
Ha, doğru. Senin gapin doğru. Lekin kel sen başkaça fikirliysen. Sen bazarga savdaga çıkmaydigan, institutu tüketken adam bolasan. Dep fikir qilgan der adam. Yani hop ular da şunday bo'pti. Belki sen de başkaça bolar. Çünkü institutu tüketip katta lavozimlarga çıkan adamlar bor ku der adam ne? Pozitif tomonini ko'rsatardim. Keyin u aytardi menga. Ha, doğru. Tugatib katta lavozimda ishlaganlar ham bor derdi. Kim men unga aytardim, sen o'zing tanlaysan. Xohla institutni tugatib katta lavozimga bor, xohla institutni tugatib bozorga bor. Bu seni tanloving derdim. Ana undan keyin men unga tushuntirar edim. Va shunday qilib asta-sekin negativdan chiqib ketar edi. Shuning uchun negativ sizga yetishyaptimi? Sportlashmang. Hiç sporun gereği yok. Ularga karama karşı gap etmeyin. Doğru deyin. Haksan deyin. Tuba doğru. Sen haksan. Sen doğru ettin. Lekin ikinci tamamen var ki deyin. İkinci tamamını korsatın. Pozitif tamamını korsatın. Ya ki bana bunda bolışı ham mümkün ki deyin. Misal ki benim bir de duganım vardı. Onun anası saraton sağlamsızlığı bilen uttu. Saraton sog'lomsizligi bilan o'tdi va dugonamda qo'rquv paydo bo'ldi. Juda kuchli qo'rquv paydo bo'ldi. Ya'ni nasli suradi, ertaga bo'lib qolsa-chi manda degan kuchli qo'rquv bor edi. Va men bilan gaplashganda hattoki menga aytib berardi shu holatini va men aytardim, to'xta. Onasi saratondan o'tganlar shifoladim. Hamma farzandi ham shu sog'lomsizlikka chalinmaydi-ku derdim. Ha, to'g'ri chalinmaydi, lekin opasnost bor-da baribir, gumon bor-da derdi. Men aytardim, sen gumon haqida o'ylamagin, ke sen hozir bu tomon haqida o'ylagin, balkim senda yaxshi bo'lar derdim. Ya'ni ikkinchi tomonni, pozitiv tomonni ko'rsatardim. Bir marta ko'rsatasiz, majburlamaysiz xuddi shunday fikrlashga. Ikki marta ko'rsatasiz, aytib o'tib ketasiz, gap orasida aytib o'tib ketasiz. Uchinchi marta gap orasida aytib ketasiz, to'rtinchi marta o'sha uch to'rt marta eshitdimi? Beshinchi oltinchi martasida o'zi kelib sizga pozitiv tomonini aytadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, siz eshityapsizmi buni? Siz shu narsani eshityapsizmi, tinglayapsizmi? Siz shu vaqtni o'zida obrazga aylantiring da paqirga tashlab yuboring. Shu vaqtni o'zida men eshitayotgan narsam hozir obrazga aylanadi, paqirga tashlanadi. Hayolan o'zingizga ayting. Hozir paqirga tashlayman va hayolingizga pozitiv tomonini ko'rsating. Mana bunday ham bo'lishi mumkin-ku deng. Mana bunday ham bo'lsa bo'ladi-ku deng. Bo'ldi, ongingizga pozitiv tomonini ko'rsatasiz, o'sha odamga pozitiv tomonini ko'rsatasiz va davom etasiz. Uyga vazifalarni qilishimga qiynaldim. Endi boshlayman desam bolam bezovta qiladi. Endi boshlasam telefon bo'ladi. Endi boshlasam darvoza taqillaydi. Nima bu blok? Yo'q, bu blok emas. Bu sizni oldindan tayyorlanmaganligingiz hisoblanadi. Ya'ni bo'ldi, bugun uyga vazifani qilaman deysiz-da, tayyorgarlikni ko'rib qo'ymaysiz. Mana men bugun o'tirib uyga vazifani qilaman. Mana misolda menda oldindan tayyorgarlik ko'raman. Ovqat pishirish kerakmi? Ha, ovqat pishirish kerak. Kir yuvish kerakmi? Kir yuvish kerak. To'g'ri, meni yordamchim bor, lekin shundan tashqari ham uydagi ishlarga o'zim ham aralashishni istayman. O'zim ham o'z energiyamni berishni istayman. Va shu tariqa men hal qilaman. Demak, men palon kuni ikkita darsni ko'raman. Boya aytganimdek 5 soat, 5 soatlik darsliklar. Ikkita darsni ko'raman. Ertalabdan obedgacha bitta darsni ko'rib konspekt qilaman. Obedda ovqatlanib, kechqurungacha ikkinchi darsni konspekt qilaman deyman. Va o'sha kuni ovqat qilishim kerakmi? Oldindan, значит, o'sha kuni ovqatni men palov restorandan zakaz berib qo'yaman deyman. Ya'ni ovqatdan o'zimni olaman. O'sha kuni boshqa ish qilishim kerakmi? İş chiqib qoladimi? Demak, o'sha chiqqan ishga boshqa masala topaman-da o'zim butun fikrimni faqatgina darslikka qarataman. Dars qilmoqchimisiz? Farzandingiz bor. Oldindan farzandingizga qaraydigan odamni olib kelib qo'yasiz. Oldindan. Ya'ni tayyorgarlikni oldindan ko'rib qo'yasiz. Farzandingiz bor yoki boshqa ishingiz chiqib qolyaptimi? Oldindan hammasini to'g'irlab qo'yasiz. Shunda men aytibmanki, mani darsliklarim 5 soat, 6 soat bo'lib ketadi. Men ertalab 5-6 soat o'tirsam, abeddan keyin 5-6 soat o'tiraman. Lekin men bu narsani qilishimga sabab bu menga kerak. Bu menga kerak. Xuddi shunday dars ham sizga kerak. Texnika ham sizga kerak.
Doğru mu? Sizge gerek iken demek kılış gerek. Kılış gerek üçün oldundan tayarlanış gerek. İşim hakkı da oylasam ve hatta ki grupasıge kırsam ham negatifge kırıp kolayapman kayfiyatım. Yakşı bolsa ham keyin tüşüp ketadi şunu. Uzgartron boya etkanımdik. Darhol pozitif tomonini ongingizga ham ko'rsating, guruhga ham, ishingizga ham pozitif tomonini ko'rsating. Oradan hech qancha vaqt o'tmaydi. O'zingiz e'tibor berib ko'rasizki, siz o'sha guruhda eng pozitiv odamga aylanib qolasiz. Va hamma sizga yaqinlashishni istab qoladi, chunki pozitiv odamlar o'zidan nur taratadi va unday odamlarga yaqin bo'lishni istashadi odamlar. Va xuddi shunday yorug' nurcha bo'lib qolasiz o'sha guruhda. Yüzdagi dog'larni texnikalarimiz bilan yo'qotsa bo'ladimi ustoz? Yuzdagi dog' sog'lomsizlik azizam, chuqur sessiyalar. Bu sog'lomsizlik. Ya'ni bu natija. Bu natija hisoblanadi. Agar bitta ikkita texnika bilan yo'qotishni iloji bo'lganda edi. Bular hammasi natija. Izlasang imkon topasan degan so'z bor-ku. To'pa to'g'ri. Siz berayotgan texnikalarni ota-onamizga ham o'rgatsak bo'ladimi? Albatta, bo'ladi. Ota-onangiz kabinetga kira olmaydi, lekin siz o'zingizni konspektlaringiz bilan bo'lishsangiz bo'ladi. Menda ham bo'lmaydi, lekin daftarmi, ruchkami yurgan joyimda olib yuraman. Bolalarim ham ketimdan ko'tarib yuradigan bo'lib qolishdi. Ana, ko'ryapsizlar? Ya'ni har doim imkon bor. Ustoz, turmush o'rtog'im ko'p negativ o'ylaydi, biznes qilmoqchi bo'ladilar, bir o'ylab ko'radi va to'xtaydi. Bankrotni o'ylaydi va to'xtaydi. Qanday pozitivga yo'naltirsa bo'ladi? Hozir aytdim. Hozir aytdim. O'sha bankrotni pozitiv tomonini ko'rsating. Hozir tushuntirdim. To'g'rimi? Hozir o'g'limni misolida sizlarga tushuntirib berdim. Xuddi shunday. Pozitivni topasiz, pozitivni ko'rsatasiz. Bo'lishi mumkin-ku deysiz. Spor qilmaysiz, bilog'onlik qilmaysiz, chunki erkak kishi yoqtirmaydi bilog'onlik qilgan ayolni. Bilog'onlik qilmaysiz, tushuntirasiz va bo'lishi mumkin-ku deysiz. Bir marta bo'lishi mumkin-ku deysiz-da, indamay o'tib ketasiz. Ikkinchi marotaba bunday bo'lishi ham mumkin-ku deysiz, indamay o'tib. Shu vaqtni o'zida sizni turmush o'rtog'ingiz asta-sekin sizni aytgan gapingiz haqida o'ylashni boshlaydi. 2-3 kun, 2-3 marta, 3-4 marotaba aytganingizdan keyin u o'sha narsa haqida o'ylashni boshlaydi. Ya'ni fikriga tushib qoladi. Fikriga tushib qoldim, bu nima degani? Yana ozgina o'ylab yurgandan keyin bu e'tiqodiga aylanadi. E'tiqodiga aylandimi? O'sha turmush o'rtog'ingiz o'zi oldingizga keladi-da aytadi: "Ha, to'g'ri aytibsan. Haqiqatdan ham biznesda bu tomoni ham bor-ku, demak qilib ko'rsam bo'lar ekan" dedi. Hamma narsa bizning fikrlarimiz. Fikrlar qayerdan keladi? Biz eshitgan va ko'rgan narsalarimizdan keladi. Siz unga ham eshittiring, ham ko'rsating. Palonchi bor-ku, uni palonchi. Xuddi shu biznesni qiltani millioner bo'lib ketdi ya dadasi. Palonchi bor-ku, uni pistalonchi. Xuddi shu narsani qildida ana hozir yangi Lacetti olib oldi, qarang ya. Tushundingizmi? Homilador bo'lishga tasavvur bilan qilishga menga qo'shimcha maslahat bersangiz, ustoz, iltimos. Homiladorlik bo'lishga, homiladorlikni tasavvur qiling. Homilador ekanligingizni tasavvur qiling. Men turmush o'rtog'im ham o'zgardi, pozitiv bo'lyapti menga qarab. Men bilog'onlik qilvoryapman-da, ustoz. Ana, ko'ryapsizmi? Meni ayollik siri kursimga keling. Shunda bilog'onlik qilishni unutasiz. Ustoz, siz aytadigan shifoladim so'zini tushuntiring. Men bu so'zni guruhda tushuntirdim. Sattarova N. Guruhda bu so'zni aytdim. Bu narsaga bir necha marotaba javob berdim. Shifoladim bu nimani anglatadi? Shifoladim nimani anglatadi? Aqlli bo'lishimiz kerak yo'q-ku bu narsani bilish uchun. Shifoladim, ya'ni biron bir negativ narsani aytgandan keyin shifoladim deyoraman. O'sha negativni shifoladim. Negativ energiyasini shifoladim. To'g'rimi?
Demek bugünkü derske otamız. Yo, davoladım sözü davodan gelip çıkadı. Davo bu unchalik yaxshi ildiz emas. Undan ko'ra shifo deyla. Hayollik sirlari kursi qachon? Albatta qatnashishni niyat qildim. O'z orzular xaritasini ham ish beradimi? Ha, albatta ish beradi. Ustoz, texnikani hammasini birin-ketin qilsa bo'ladimi? Qilsa bo'ladi. Men juda ham ko'p texnikalarni birin-ketin qilaman, shuning uchun 2 soat, 3 soatgacha meditatsiya qilaman. Ko'p texnikalarni qilaman birin-ketin. Juda ko'p. Men o'zimga shunday tanlov qildim, ya'ni men vaqtimni mana shu meditatsiya qilishga, mana bunga ajrataman dedim. Va xuddi shunday qilib vaqtimni ajratdim va boshqa ishlarga yordamchilar oldim. Xuddi shunday o'zingiz ham. Chunki qancha ko'proq sizning fikr doirangiz kengaysa, qancha ko'proq to'siqlar olinsa, shuncha ko'proq hayotingizga moddiylik kirib kelishni boshlaydi. Ya'ni hayotingizga moddiylik kirib kelishni boshlagandan keyin siz asta-sekin ishingizni boshqalarga bersangiz bo'ladi. Mana masalaga uy yig'ish, ovqat pishirish, bola-chaqalarga qarashga odam yollasangiz bo'ladi. Chunki siz fikr doirangiz kengayapti, moddiylikka ochilyapsiz, asta-sekin moddiylik hayotingizga kirib kelyapti va ko'p vaqtingiz mana shu yana ham fikr doirangizni ishlatishga ketib qoladi, xuddi menga o'xshab. Ya'ni 2-3 soatlab meditatsiyada o'tirib qolaman va shu vaqtda haqiqatdan ham ko'p aytaman. Bir sutka 48 soat bo'lganda edi, ko'proq narsaga ulgurar edim, deyman. 48 soat emas. Shuning uchun nima qilamiz? Musrda yashamaymiz, shifoladim. Shuning uchun odam olamiz, yordamchi olamiz. Men ham keyingi kurslaringizda qatnashishni istardim. Til o'rganishga qiynalganda nima tavsiya berasiz? Til o'rganishga kitob o'qish kerak. Men kitob o'qiyman. O'sha tilda kitob o'qiyman. Qaysi tilni o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'sha tilda kitob o'qiyman. Bilasizmi, bolalarni lug'atli kitoblaridan boshlang, bolalarnikini. Moddiy natijalaringiz haqida qisqacha ayta olasizmi, agar mumkin bo'lsa? Ayta olaman. Guruhga aytaman. Qaysi birdan boshlay? 3 etajli uyimiz bor. Isroilda emas. Yordamchilarim bilishadi, borib ko'rishgan. 3 etajli katta uy qurganman. Undan tashqari fabrikamiz bor, oilaviy. Undan tashqari yana yig'ib qo'yganlarimiz bor. Xudoga shukr. Bor. Shuning uchun endi hozir niyatim Isroildan uy sotib olish. Shu uchun Isroildan uy sotib olishga harakat qilyapman. Isroilda o'zimni uyim yo'q, men Isroilda arendada turaman. Chunki Isroilda men olmoqchi bo'lgan uyda narxi $3.5 million turadi. $3.5 million. Men dengizni bo'yida yashashni yaxshi ko'raman. Shuning uchun dengizni bo'yida eng arzon 3 xonali kvartira $3.5 million turadi. Endi harakat bunga. Nechta til bilasiz? 4 ta til mukammal bilaman. 5-chi tilni unchalik bilmayman. Bo'ldi, darsni o'taylik, kelinglar, darsga qaytaylik. Darsdan chiqib ketdik. Men kichrayib qoldim, bir narsa bo'ldi-yu bu yerda. Men kichrayib qoldim. Xo'p, men kichrayib qoldim. Meni katta qilgisi kelmayapti. Ustoz, 11 yoshli qizim ham men bilan ba'zi praktikalarni bajaryapti. Xohishi kuchli. Unga bu programmalar og'irlik yo'q, og'irlik qilmaydi. Aksincha, bolalarni ongi juda tez o'rganadi. Chunki hali ongi yosh, hali ongi qattiq ulgurmagan. Qotmagan. Hattoki mojichok deyiladi. O'sha u yerda ham hali ulardagi qotmagan.
Naberot, hazırdan organı borsa, cüdeyem yaş netice bulat. Yaş korunu yapsız mı? Küçük ayman da, aha, kota rahmat. Demek bugünkü dersimizin başlığımız, bugün sizler bilen acayip dersimiz, cemiyatdaki ornımız hakkıda, cemiyatdaki münasebatlarımız hakkıda. Cüde kop insan, cemiyatdaki münasebatlarını korgan vaxtıda, o nima hakkıda oylaydı, o biznes hakkıda oylaydı, bana min, özümün şahsi kuzatularım neticesi de, men har doim kuzataman. Mijozlarim, menga kelgan mijozlarim bilan birgalikda ishlashim natijasida tushunib yetdimki, ko'p insonlar bu dunyoda, juda ham ko'p insonlar jamiyatda o'z munosabati, jamiyatda o'z o'rni degan joyda ular biznesni tasavvur qilishadi. Ular ko'proq mana ya'ni jamiyatda o'rin deganda o'zlarini moddiy tomonlarini ko'p tasavvur qilishadi. Ya'ni shu haqida ko'p o'ylashadim. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Insonni jamiyatda o'rni nimadan boshlanadi o'zi aslida? Hozir juda ko'plaringizni, onglaringizni teskari qilib tashlashim mumkin. Shuning uchun oldin sizlarning fikrlaringizni bilay. Insonni jamiyatda o'rni deganda nima haqida o'ylaysizlar? Yok, cemiyatta, oiladagi o'rni emas azizam, cemiyatdagi o'rni. Nima bu? Insonni cemiyatdagi o'rni. Qadr-qimmat, hurmat. Birinchi o'rinda o'zini anglash bo'lsa kerak. Insonlarga kuchli ta'sir qila olishi, ishi, obro'si, hammaga foydasi tegishi, jamiyatda farzandimiz, onamiz, rafiqamiz. Mavqe, ishdagi yutuqlari, kasbimiz, hayot tarzimiz. Endi sizni jamiyatdagi o'rningiz qanday bo'lishini istagan bo'lar edingiz? Nima deb o'ylaysiz? Mana hozir ko'zingizni yuming-da, o'zingizni tasavvur qiling va jamiyatni tasavvur qiling. Jamiyatdagi o'rningiz qanday bo'lishini istagan bo'lar edingiz? Nima deb o'ylaysiz? Bugun sizlarga juda ko'p insightlar keladi. Katta yutuqlarga erishgan taniqli ayol. Butun insoniyatga yaxshilik qilgim keladi. Jamiyatdagi o'rningiz, azizam, kerakli inson bo'lishimni. Ko'zingizni yumganingizda jamiyatdagi o'rningizni nima deb o'ylaysiz? Ko'pchilik insonlar meni tanib hurmat qilishlarini, malatsi. Kerakli inson qalbimdagi yuqori hurmatga ega bo'lish malatsi. Demak, kelinglar men sizlarga hozir jamiyatda o'rnimizni qanday topishimiz mumkinligi haqida tushuntirib beraman. Ko'zlarimizni yumamiz. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsalaringiz iltimos plyusiklarni bosaringlar va biz sizlar bilan hozir ajoyib mashqni qilamiz. Ko'zlarimizni yumamiz. Bu dunyodagi katta psixolog bo'lish. Plyusiklarni bosaringlar iltimos. Молодцы. Malatsi. Demak, hamma tayyor ekan. Kelinglar ko'zlarimizni yumamiz. Hozir chuqur nafas olamiz, havo chiqaramiz. Havo chiqaramiz.
O'zingizni bo'sh qo'ying, qo'llaringiz, yelkalaringiz bo'sh holatda. Qo'llaringiz og'ir, og'irlashib qolgan. Oyoqlaringiz og'ir, og'irlashib qolgan. Butun tanangiz og'irlashgan va shu tariqa bo'sh holatda, maksimal bo'sh holatda o'zingizni qo'yib yuborgan holatda o'tirib olasiz. Va shu tariqa hozir biz sizlar bilan ong ostiga olamimizga sho'ng'iymiz. Yeniglar hozir birgalikda o'zimizni jamiyatda tasavvur qilamiz. Mana sizni yoningizda boy, badavlat insonlar, milliarderlar, undan ham katta milliarderlar va siz ajoyib hashamatli qasrda. Bu qasrda siz boylarni ichida juda katta, bilimli, juda ham mashhur insonlar ichidasiz. Va mana shu mashhur insonlar ichida o'tiribsiz, shu davrada o'tiribsiz. Va bu yerda juda ham bilimli insonlar bor. Bu insonlar juda aqlli biznesmenlar. Juda yuqori natijalarga chiqqan insonlar. Hashamatli qasr, katta qasr. Va endi e'tiborni shu insonlarga qarating. Bittama bitta ularni ustida juda qimmat turadigan smokinglar. Ularni ayollarini ustida million-million dollar turadigan ko'ylaklar. Ularning sochlari ajoyib turmaklangan. Ularni turmush o'rtoqlari erkaklar eng qimmatbaho kostyum-shimlarda. Tilladan zapinkalar, ya'ni kostyumini qadag'ichlari tilladan. Qo'llarida tilladan Rolex soatlar. Va siz shu jamiyatda, shu insonlar ichidasiz. Shu insonlar ichida aylanib yurganingizni tasavvur qiling. E'tiboringizni shu insonlarga qarating. O'sha ayollarga qarating. O'sha erkaklarga qarating. Shunday davrada ekanligingizni tan oling, ya'ni siz shu davradasiz, mana hozir va shu onda. Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Va qanday hissiyotlar kechdi ichingizda? Nima his qildingiz shu jamiyatda? O'zingizni qanday his qildingiz? Shu jamiyatda o'zingizni qanday his qildingiz? E'tiborni o'zingizga qarating. E'tiborni o'zingizga qarating. O'zingizni qanday his qildingiz ular oldida? Tortinchoqlik bo'ldi. Hayajonlandim ozgina. Xotirjam his qildim. Svobodna. His qila olmadim. Yurishlarim boshqacha. Молодцы. Молодцы. Mana shu sizni jamiyatdagi o'rningiz. Hozir qilgan, hozir nimani his qilgan bo'lsangiz, mana shu sizni jamiyatdagi o'rningiz hisoblanadi. O'zingizni o'zingiz diagnostika qildingiz hozir.
Yoktu mu özünüz diagnostika kılışınız? Şu sizin cemiyatdaki örneğiniz hesablanadı. Çünkü cemiyat degende biz her daim oldinga intilishga hareket kılamız. Boy bulgimiz keladi. Omadli bulgimiz keladi. Biznesmen bulgimiz keladi. Badavlat bulgimiz keladi. Ve boy ve badavlatlarını orasiga tushib qolganimizda o'zimizni boshqacha his qilishni boshlaymiz. Juda ko'pchilik yosh bolaga o'xshab suyunishni boshlaydi. Endi e'tibor bering. Bu ham yaxshi. Shu sizni jamiyatdagi o'rningiz hisoblanadi. Endi keyingi mashqni qilamiz. Tayyormisizlar? Plus kla basvaringlar keyingi mashqni qilamiz. Malatsi. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz va boyagi joyni, boyagi qasrni juda ham qimmatbaho mebellar bilan bezatilgan qasr, ajoyib dasturxonlar, dasturxonlarda juda ham qimmatbaho ovqatlar, donasi 500 dollardan turadigan baliqlar, qizil ikra, qora ikra. Juda ham qimmatbaho ichimliklar. Endi har bir odamlar to'planib turishibdi. 3ta, 4ta, 3ta, 4ta bo'lib to'planib bir narsalar haqida gaplashib turishibdi. Va siz bularni orasida yurib ketyapsiz. Ularga qarayapsiz. Xohlasangiz o'zingizga mana bu dasturxondagi ovqatlardan olib olishingiz mumkin qo'lingizga. Xohlasangiz aylanib ularni tomosha qilishingiz mumkin. Va shu holatda asta-sekin to'planib turgan odamlarning birini oldiga borasiz. Bu yerda 3ta İnsan, xoh ayol, xoh erkak farqi yo'q. Shu 3ta insonni oldiga yaqinlashyapsiz. Ular sizni yuzida tabassum bilan samimiy kutib olishdi. Va shu sizni borganingizda siz e'tibor berdingizki, ular birja haqida, birjadagi brilliantlar haqida, brilliantlarni narx-navolari haqida, Kohinur brilianti bugun buncha turibdi ekan. Yana boshqa brilliant bugun buncha turibdi ekan degan gaplarni gaplashib turishibdi. Va siz shular bilan yonida turibsiz. Ular sizga tabassum qilib jilmayib, yana o'zlarini gapini davom ettirishyapti. Ular birjadagi pullar, birjadagi oshayotgan protsentlar, narx-navolarni ko'tarilib tushayotganligi, dollarlarni birjada ko'tarilib tushayotganligi, brilliantlar, neftni narxi, neftni puli haqida gapiryapti. Qora neft qancha bo'ldi? Palon neft qancha bo'ldi? Brilliant necha foizga oshdi? Qohinurdi narxi qancha bo'ldi? Gaplashyapti. Va siz shu insonlarning ichida turibsiz. Endi ular gapirib bo'lib to'xtab sizga qarashdi. Sizdan ham biron bir fikr bildirishingizni istashyapti. Siz nima degan bo'lar edingiz? E'tibor bering. Men shu yerda nima qilaman? Hozir nima qilishim kerak? Va aytmoqchi bo'lgan gapingizni aytishingiz mumkin. Balkim o'z fikringizni bildirarsiz. Balkim biron bir so'z aytarsiz. O'z fikringizni bildirasiz va ularga e'tibor bilan qaraysiz. Nima ko'ryapsiz? Sizni javobingiz ularni qay tarzda qoniqtirdi? Sizni javobingizni ular qay tarzda qabul qilishdi? Nima ko'ryapsiz?
İndi isə çıraylı cilməyib, əstə keyingi toplanıb durgan adamlarını aldıqa borganingizni tasavvur qiling. Keyingi adamlarını aldıqa borayotganingizda içingizdagi hissiyotlaringizga e'tibor bering. Nima his qilyapsiz? Va mana yana 5 ta odam toplanıb turibdi. 5 ta odam. Bu beshalasi butun dunyoga ajoyib navdagi juda qimmatbaho nov sortlik vino ichimligini tayyorlaydi. Bularni o'zlarini kattadan katta plantatsiyalar borligini ular gapirib berishyapti. Bizni katta plantatsiyamiz bor. Va bu plantatsiyada biz shuncha tub uzum yetishtiramiz. Qoranov uzumimiz bor, oq uzumimiz bor. Qoranov uzumimizdan biz qizil vinolar chiqaramiz. Vinolarimiz bizni yertolalarimizda 10 yil, 15 yillab turadi. Va narxi o'tgan safarga buncha edi. Bugungi safar 3% ga oshdi. Keyingi safar yana narxi oshishi mumkin. Hozir inflyatsiya bo'lyapti. Inflyatsiyadan eson omon chiqib ketsak, balkim keyingi safar bir necha foizga narxni oshira olamiz. Bu degani bizning yillik daromadimiz shuncha milliard dollarni tashkil etadi, deb bular vino haqida gaplashyapti. Uzum navi haqida, uzumga ketayotgan pul haqida, rasxod va daxod haqida gaplashyapti. Endi bular sizga qarab jilmayib, tabassum bilan sizni gapirishingizni kutib turibdi. Nima degan bo'lar edingiz? Qanaqa fikr bildirgan bo'lar edingiz? E'tibor bering. İçingizdeki hissiyotlaringizga e'tibor bering. 5 ta inson sizga qarab jilmayib turibdi. Sizni javobingizni kutishyapti. Va endi siz javobingizni aytdingiz. Ularda qanaqa reaksiya? Ular nima deyishyapti sizga? Va shu holatda ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Shu onda nima his qilyapsiz? Va endi asta-sekin keyingi to'planib turgan odamlarni oldiga ketayotganingizni tasavvur qiling. Keyingi to'planib turgan odamlar ham bir narsalar haqida gaplashyapti. Ularning qo'llarida qimmatbaho shampanskilar, fujerlarda ichimliklar. Va siz asta-sekin ularni oldiga yaqinlashdingiz. Bular juda katta dizaynerlar. Ular o'zlarini brendlari, yangi kiyimlari, matohlari, materiallari haqida gapirishyapti. Pomarxitni narxi buncha bo'pti. Trikotajni narxi buncha bo'pti. Sholk mana bundoq bo'pti. Foizga ko'chiradigan bo'lsak nima bo'ladi? Biri tikayotgan ko'ylaklari haqida gapiryapti. Ko'ylak narxi mana bundoq. Tikuvchiga buncha pul ketyapti. Arenda buncha ketadi. Yana boshqa narsa mana buncha bo'lyapti bugungi kunda. Dollar oshyapti. Foizga kiyimlarimizning narxi o'zgaryapti. Biz narsalarimizni mana bu narxda sotishimiz kerak. Bular ham milliarderlar. Butun dunyoga dong'i ketgan dizaynerlar. Va siz ularni o'rtasida turibsiz. Ular juda ham bir-biri bilan fikr almashyapti, ideyalar almashyapti va siz shu davrada turibsiz. Endi ular sizga qarab qolishdi. Sizdan ham biror bir fikr bildirishingizni istashyapti. Nima degan bo'lar edingiz? Shu gapirayotgan vaqtingizda e'tiborni o'zingizni ichki hissiyotlaringizga qarating. Nima his qilyapsiz shu onda? Endi ular sizga nima deb javob beryapti? Ular sizga qanday holatda qarayapti? E'tibor bering ularga.
Nima his qilyapsiz ulardan? Endi asta-sekin yana ro'para rangida turgan chiroyli bezatilgan stol oldiga yaqinlashayotganligingizni tasavvur qiling. Mana shu stol oldiga keldingiz. Bu stol juda qimmatbaho ovqatlar bilan bezatilgan. Juda chiroyli bezatilgan. Qimmatbaho posudalar, tilla vilka qoshiqlar. Siz borib shu yerda stulga o'tirdingiz. Va mana shu stulning ustida atrofga qarayapsiz. İçingizde qanday hissiyotlar? Nima his qilyapsiz? İçingizga nazar tashlang. Qanaqa hissiyotlar? Nima his qilyapsiz? Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zimizni ochamiz. Qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qani aytinglar-chi? İçki hissiyotlar qanday o'zgardi? E'tibor berdilaringizmi içki hissiyotlaringizga? Qanday o'zgarishlar bo'ldi? Nima his qildilaringiz? Odamlar bilan gaplasha olmadim, o'zimni nelepoy his qildim. Ruhim ko'tarildi. Ajoyib, malatsi. Demak, siz neft haqida, vino haqida xabaringiz bor ekan. Malatsi. Непонятное состояние, молодцы. O'zingizga tan oling. Agar siz o'zingizga tan olmasangiz, sizda natija bo'lmaydi. Ya'ni e'tiborni o'zingizga qaratgan holda tan oling. Dasturxonga o'tirganimda shukrona keldi. Insonlarning oldida borganimda hammasi yaxshilik tiladim. Oxirgi biznesmenlar bilan yaxshi savol-javob. Hammasi juda ham ajoyib bo'ldi, molodsi. Faqat ularning gaplarini eshitdim, gapira olmadim. Nega gapira olmadingiz? Nega? O'zimni vulgarni ayol qiyofasida ko'rdim. Men hattoki ularni eng sevimli insondek his qildim. Xotirjamlik. Hamma meni fikrimni ma'qulladi. Malatsi. Demak, sizlarning jamiyatdagi o'rningiz yaxshi ekan. Malatsi. Ya'ni boy, badavlat bo'lishni istagan inson boy ikki va uch stoldagilar bilan yaxshi gaplashdi, uchinchi stolda xotirjam o'tirdi. Birinchi kurukda qotib qoldi. Ikkinchi kurukka omad tiladim. Ustoz, zo'r o'zgarishlar, o'zimni yaxshi tutdim. Ular menga hayron qolishdi. Kofe plantatsiyalari oldida yaxshi tutdim. Yaqin do'stlarimga gaplashdim, malatsi. Men hammasiga javob berdim, malatsi. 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 Endi biz o'zimizni shunday davralarga teng ko'rmas ekanmiz, biz unday davralarda hech qachon bo'la olmaymiz. Siz qayerga boryapsiz? Qayerga ketyapsiz? Qayerga bormoqchisiz? Ya'ni munosabatlaringiz kim bilan bo'lishini xohlaysiz? Jamiyatdagi o'rningiz kimlar bilan bo'lishini xohlaysiz? Jamiyatda qanday o'rinda bo'lishni xohlaysiz?
jamiyatdagi o'rningiz haqida fikrlaringiz qanaqa? Ya'ni shunday insonlarni oldiga tushib qolganingizda o'zingizni qanday tutdingiz? Shunday insonlarni oldida bo'lganingizda shunday insonlarni oldida bo'lganingizda ichingizda qanday hissiyotlar o'tdi? Nimani his qildingiz? Demak, mashqni nima his qilganimizni yozamiz. Bu mashqni yana qayta-qayta qilamiz bu texnikani va nima his qilganimizni yozamiz. Nima his qildik shu onda o'zida? Qanday hissiyotlar keldi? Va o'zimizga o'zimizni savollarimizga javob beramiz. E'tibor faqat ichki hissiyotlarimizga qaratiladi. Faqat ichki hissiyotlarimizga qaratilgan holda har bir insonlarni oldiga borgan vaqtingizda, ular bilan muloqotda bo'lgan vaqtingizda o'zingizga savol berishni boshlashingiz kerak. Bu jamiyat meni qanchalik qadrlaydi? Meni atrofimda qanday shaxsiy narsalar bor? Qanday insonlar bilan men munosabatda bo'la olaman? Qanday mavzular haqida gapira olaman? Ular qanday kiyim kiyishadi? Ular qayerlarga dam olishga borishadi? Ya'ni fikr doirangizni kengaytiring. Ular boylar. Ular juda ham boylar. Ular qayerda dam olishadi? Ular qanday joylarga borishadi? Ular nima ishlar qilishadi? Ularni turmush tarzi qanaqa? Ya'ni mana shu savol qancha ko'p savol, ya'ni nima qilishingiz kerak? Tasavvur qilishingiz kerak o'sha jamiyatni. Tasavvur qilamiz va o'zimizga savol beramiz. Men tasavvur qilgan jamiyat qanaqa jamiyat? Va fikr doirani kengaytiramiz. Masalan, men sizga misol keltiraman. Men tasavvur qilgan jamiyat juda ham boy insonlar, milliarderlar. Bular avlodi bilan katta biznes qilishadi. Ular o'z shaxsiy samolyotlarida uchishadi. Ularni garajlarida 10 talab, 20 talab mashinasi bor. Ular menga qanday munosabatda? Ular men bilan yaxshi munosabatda yoki bo'lmasam yaxshi emas munosabatda. Ular meni qadrlashadi. Meni nima uchun qadrlashadi? Ular men bilan yaxshi gaplashishadi samimiylik bilan. Bu insonni o'zini samolyoti bor. Samolyotini rangi qizil rangda yoki bo'lmasa sariq rangda. Va bu inson o'z shaxsiy samolyotida styuardessalari bilan birgalikda bir davlatdan ikkinchi davlatga uchib boradi. Va shu onda shu samolyotda men ham borman. Va men mana shu samolyotda shu inson bilan uchib ketyapman. Men bu inson bilan nimalar haqida gaplashgan bo'lar edim? Bu inson menga qanday javob bergan bo'lar edi? Ya'ni sizlar bittama bitta boya gala to'plamda bo'lgansizlar, endi bittama bittada bo'lasizlar. Savollarni o'zingizga berib, daftarga yozaverasiz. Bu yerda biz nima qilamiz? Biz o'zimizni jamiyatdagi o'rnimizni ko'taramiz. Hozir jamiyatdagi o'rningiz qayerda bo'lgan bo'lsa, mana shu mashqlardan keyin sizni fikr doirangiz kengayadi, ya'ni ochiladi. Ochilgandan keyin siz asta-sekin jamiyatdagi o'rningiz ham ko'tarilishni boshlaydi. Ya'ni sizni hayotingizga o'sha odamlarga yaqin odamlar kelishni boshlaydi. Yoki bo'lmasa, xuddi o'shanaqa odamlar kelishni boshlaydi. O'sha odamlarni tanishni boshlaysiz. Yoki bo'lmasa, boy odamlar bilan tanishib qolishingiz mumkin. Chunki biz qanchalik chegarani olsak, shunchalik bizga kelishni boshlaydi. O'sha kelishni boshlaganda biz ruhan va qalban tayyor bo'lishimiz kerak. Agar siz ruhan va qalban tayyor bo'lsangiz, o'sha narsaga
Demek bu insanlar kelgende size ongingiz tosık koymaydı. Bu tosıklar kanday bolışı mümkün? Boylar adamlarda mensimiydi. Bu birinci tosık hesablanadı. Boylar yomon. Boylar adamlarda mensimiydi. Omadli insanların burnu baland boladı. Çünkü bana bu tosık. Bunlar negatif tosıklar. Bu tosıklar fakat sizde var. Sizni ongingizda bor. Bu haqiqatdan ham boy inson yomon insonligini anglatmaydi. Bu siz boy insonni o'ylagan vaqtingizda negatif fikr hayollar kelishini sizga anglatadi. Ya'ni sizda shu fikr hayollar borligini anglatadi. Agar sizda shu fikr hayollar bo'lsa, darhol fikr hayolni obrazga aylantiramiz deb musir faqirga tashlaymiz. Va men ochiqman jamiyatda yuqori o'rinda bo'lishga deb o'zimizga aytamiz, e'tiborni ichki hissiyotlarimizga qaratamiz. Agar negativ hissiyotlar bo'lsa, obrazga aylantiramiz, musul paqirga tashlaymiz va yana ham kengroq ochilishga harakat qilamiz. Yana ham ochilamiz. Fikrlash doiramizni, ko'rish doiramizni kengaytiramiz. O'zini shaxsiy samolyotlari bor, qator-qator avtoparklari bor, yuzlab mashinalari bor odamlar, o'zlarini mehmonxonalari, o'zlarini restoranlari bor. Qancha ko'proq tasavvur qilsangiz, shuncha ko'proq ochilishni boshlaysiz. Qancha ko'proq o'zingizni o'sha o'rinlardagi odamlar atrofida tasavvur qilsangiz, o'sha odamlar bilan muloqotdaligingizni tasavvur qilsangiz, o'sha odamlar bilan fikr almashayotganligingizni tasavvur qilsangiz, o'sha odamlar bilan gaplashganda ichki negativ hissiyotlaringizdan qutulishga va pozitiv narsalarni his qilishga, har bir insonda biron bir pozitiv narsani, yaxshi narsani ko'ra olishga harakat qilishingiz sizni ertaga jamiyatdagi o'rningizda yuqori tepaga ko'tarilishingizga yordam beradi. Va albatta, oxirida negativ emas, pozitiv. Bu bilasizmi, affirmatsiya o'zingiz uchun pozitiv affirmatsiyalar tuzishga harakat qiling. Mening do'stlarim juda ham boy zodagon insonlar. Ular ko'pincha Maldiv orollarida yoki bo'lmasam, o'zini shaxsiy orollarida dam olishadi. Men o'sha insonlar oldida, o'sha insonlar safida o'zimni juda ham baxtiyor his etaman. Mening do'stlarim, mening sheriklarim katta-katta bizneslarni yurgizishadi. Ular milliardlab pullarga abarot qilishadi. Men unday insonlar ichida o'zimni juda ham baxtiyor his qilaman. Unday insonlar bilan birgalikda ekanligimdan ko'nglim ko'tariladi. Mening hayotimga shunday insonlar kirib kelgani uchun men Allohga beadad shukronaliklar keltiraman. Men do'stlarimni, atrofimdagi boy zodagon insonlarni va o'zimni juda-juda sevaman. Bu pozitiv affirmatsiyalar hisoblanadi. Bu pozitiv affirmatsiyalar sizni ong osti negativ fikrlaringizni yengishingizga yordam beradi. Pozitiv affirmatsiyalar yordamchi affirmatsiyalar hisoblanadi. Ya'ni oldin tasavvur qilamiz, savollar beramiz, tozalaymiz, ichki negativlarni paqirga tashlaymiz. Savollar berib tozalab, paqirga negativlarni tashlab bo'lganimizdan so'ng daftarga yozamiz, o'zimizga yana savol beramiz, yana yozamiz, yana savol beramiz, ularni kim va qanday insonlar ekanligini daftarga yozamiz. Oxirida daftarga pozitiv affirmatsiyalarni yozasiz va shu pozitiv affirmatsiyalarni har kuni qaytarib yurishingiz kerak bo'ladi va bo'layotgan o'zgarishlarni kuzatishingiz kerak bo'ladi. Vizualizatsiya qilishganda maqsadlarni bitta-bitta qilish kerak. Shunda natija bo'ladi deb eshitganman. Bilmadim kimdan eshitgansiz azizam. Men 3 soat vizualizatsiya qilsam, bilasizmi, 3 millionta maqsadni birga vizualizatsiya qilaman. Bu savolni kimdan eshitgan bo'lsangiz, o'shanga bering.
Men o'z natijalarimga, mijozlarimdagi natijalarga ishongan holda sizlarga bu texnikalarni beryapman. Mening shogirdlarim bugungi kunda meditatsiya qilganda bir vaqtning o'zida yuzlab maqsadlarni meditatsiya qilishadi. Bu hammasi sizni fikr doirangiz qanchalik ekanligiga bog'liq. Qancha ko'proq qilsangiz, shuncha fikr doirangiz kengayadi. Qancha kamroq qilsangiz, shuncha fikr doirangiz kichrayadi. Balkim sizga bu narsani aytgan odam sizni fikr doirangiz kichkina bo'lsa kerak deb o'ylagandir. Lekin men barchangiz qo'lingizdan kelishiga ishonaman. Minglab narsalarni vizualizatsiya qilinglar. Minglab maqsadlarni vizualizatsiya qilinglar. Men doim milliarder insonlar ro'yxatida ism familiyamni borligini, o'zbek milliarder ayol bo'lib dunyoga tanilishni, xalqaro darajadagi speaker, business lady bo'lish haqida tasavvur qilaman. To'g'ri, o'zingizni rasmingizni yopishtirib ham qo'ying Forbes anaqasiga. Chunki bu haqiqatdan ham juda yaxshi pozitsiya. Qiling, davom ettiring. Men juda qalbim xotirjam bo'ldi va ikkinchi davrada sizni ko'rdim. İyi, meni ko'rib xursand bo'lib ketdingiz. İyi, belimdan ushlab meni ko'rganingizdan. Siz texnikalaringiz oson va qiziq, tez natijali ekanini aniq ishonib aytaman. Obraz deganda xuddi kino ko'rgandek his qilib, keyin paqirga tashlaymizmi shu obrazni? Obrazga aylantirasiz dedim. Ya'ni negativ narsani qora tutunga aylantiring. Yoki meni bitta o'quvchim bor edi. Qora mana bu chuvalchang deydimi, nima deydanu? Anaqada qurt deydimi, uzun. Ilonchaga o'xshagan bor-ku, shifoladim. O'shanaqa kelaverar edi. Obrazga aylantir deganda o'shanaqa chiqib ketaverar edi deb paqirga. Voy voy, ustoz shunaqa bo'lib ketyapti deydi. Kim aytardim? Xo'p, mayli, nima bo'lsa bo'lsin, chiqib ketsa bo'ldi deydim. Bunaqa holatlar ham bo'lgan. Ya'ni xohlang mana balchiqqa, mana jila yozdi, balchiqqa aylantiradi. Zuluk, ha, zuluk. Nimaga xohlasangiz o'shanga, ya'ni ongingizga tushunarli bo'lgan narsani toping. Chunki agar men sizga qora tutun desam, balkim sizning ongingizga qora tutun tushunarsiz bo'lar. O'zingiz uchun tushunarli narsani qiling, ya'ni oson narsani. Qiyin yo'lni qidirmang. Chirvichki bo'ladi. Chirvichki. Shu chirvichki tasavvur qilsa bo'ldi, negativni chiqaringlar desa, voy voy, ustoz, ustoz. Vohima qilar edi. Ha, o'zingizga qulay bo'lgan narsani tasavvur qilasizlar, paqirga chiqarasizlar. Tasavvur qilasizlar, paqirga chiqarasizlar. Hozir siz aytayotgan gaplarni men his qilganman. To'g'ri, unda buni tasavvurni hosili ekanligini bilmasdim. Yana ham zo'r tasavvur qilaman endi. Rahmat, minnatdorman. Tasavvur fikr doirangizni kengaytiring. Tasavvur doirangizni kengaytiring. Kengaytiring. Chegara yo'q, chegarani biz qo'yamiz. Biz qo'yamiz, bu shlokbaum. Hech qanaqa chegara yo'q. Bugungi kunda geometriya, fizika isbotladi bu narsani. Men juda ko'p leksiyalarga boraman. Bizda institutda professorlar leksiya o'qiydi Isroilda. Hozir karantin sabab ancha vaqtdan beri bormay qo'ydim. Lekin oldinlari juda ko'p borar edim. Qiziqaman, oxirgi ixtirolar nimani isbotlab beribdi? Ya'ni meni ongim juda ajoyib. Ong men hamma joyda isbotni qidiraman. Balkim shuning uchun bo'lsa kerak, men hamma narsani yozib yuraman. Biron bir texnika bo'ldimi? Albatta uni isbotini qidiraman. Biron bir narsa bo'ldimi? Nima uchun tasavvur inson hayotini yaratishi mumkin? Qanaqa qilib tasavvur inson hayotini yaratishi mumkin? Xo'p, mayli, men buni ezoterika tomonidan bildim, tushundim, angladim. Endi men buni fan tomonidan ham isbotini topishim kerak. Va buni isbotini fan tomonidan ham qidiraman. Menga aytishar edi, miya 5 ta to'lqinda bo'ladi. 5 xil to'lqin bor. Aytganman sizlarga ham, alfa, delta, beta, gamma, delta. 5 ta to'lqin. Bilasizlarmi, men hattoki borib o'zimni
o'sha elektroensefalograf apparatiga tushirib kelgan odamman. Ya'ni men ko'rsatishim kerak edi ongimga. Meni ongim ko'rishim kerak edi. Men birinchi art intuitsiya kursimda o'qigan o'quvchilarimga ko'rsatganman u rasmlarni. O'zimni ustimdan tadqiqot o'tkazdirganman. Va sportni qidiraman hamma joyda. Leksiyalarga borganda ham biror bir isbot talab qiladigan joyiga kelib qolsa, o'sha joyda qayta so'rab olaman. Qayta qayta so'raldim. Iltimos, mana shu yerda yana tushuncha berib yuboring. Menga unchalik tushunmadim mana shu yerni. Yana ko'proq tushuntirib yuboring deb. Keyin o'sha joyiga kelganda ko'proq tushuntirib berishadi. Ongim shunaqa hamma yoqda isbot qidiradi. Men ham siz bilan ana shunday yuzma-yuz maza qilib treninglaringizda bahramand bo'lishni tasavvur qilgandim. Erishganimdan minnatdorman. Ustoz, tasavvurlarim bilan ko'p marta katta, hozircha men uchun katta maqsadlarga erishmoqdaman. Buni yanada rivojlantirish uchun qaysi kurslarda o'qishim kerak? Bilim olishga qiziqishim kuchli. Qaysi kurslarda? Qachon tasavvurlar yaxshi ishlamaydi? Qachonki ong ostida to'siqlar ko'p bo'lsa, ustoz, iltimos javob bering, uyqu oldidan qaysi texnikani qilasiz? Uyqu oldidan men texnika kam qilaman. Men ertalab qilishni yaxshi ko'raman texnikani. Uyqu oldidan men faqat nafas mashqlarini qilaman, chunki ongimni tinchlantiraman va sokin uyquga tayyorlayman. Kechasi meditatsiya qilish unchalik foydali emas, chunki ong charchagan bo'ladi, miya charchagan bo'ladi. Charchagan miyani yana mashq qildirish bu yaxshi emas. Shuning uchun nafas mashqlari yoki bo'lmasam biron bir yengilroq narsa qilish kerak, sokinlik bilan uyquga ketish uchun. Nafas mashqlari juda yaxshi. Undan tashqari, tepada yana savol bor edi. Bilim olishga. Ha. Agar tasavvurlar yaxshi ishlamasa, demak, ong ostida to'siqlar bor. Ong ostida to'siqlar har xil bo'ladi va bir xil to'siqlar juda ham kuchli bo'ladi. Bunday holatlarda men nimani maslahat berishim mumkin? Bunday holatlarda men to'siqlar bilan ishlaydigan kurslarimni, ya'ni chuqurroq, kattaroq kurslarimni maslahat berishim mumkin. Misoliga, tabiblik kurslarim. Bundan tashqari inson bir xil paytda yo'lini topolmaydi. Nimani misoliga? Men hozir Isroilda o'zimni radio mana qambir proyektim bor. Undan tashqari hozir turizm proyektim to'xtab qoldi. Isroilda turizm proyektim bor. Undan tashqari Isroilda ham onlayn maktab proyektim bor. Ham yakka holatda dars beraman, guruhda dars beraman. Undan tashqari radiodaman. Agar mani Instagramimni kuzatsalaringiz, ertaga Instagramda radio efirim bo'ladi. Va undan tashqari turizm bo'yicha proyektimni tuzayapman. Hozir to'xtab qoldik karantin bo'lganligi uchun. Bu maqsadlarga qanday erishamiz? Inson qanday maqsadga erishadi? Inson qanday keladi hayotiga u yo'llar? Insonga yo'l har doim keladi. Har doim. Mana siz biron bir narsani maqsad qildingizmi? Yo'llar juda ko'p. Juda ko'p yo'llar keladi. Hammaga keladi. Yo'q degan odamga ham keladi. Lekin u inson yo'llarni ko'ra olmaydi. Yoki noto'g'ri tanlov noto'g'ri qaror qabul qiladi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu u insonda intuitsiyasi, ichki hissiyotlari yaxshi ishlamasligidan dalolat beradi. Va o'z intuitsiyasiga tushunmagan holda noto'g'ri qarorni qabul qilganidan dalolat beradi. Inson qachon noto'g'ri qarorni qabul qiladi? Qachonki his qilishni bilmasa. Qachonki intuitsiyasi orqali his qilmasa. Bu qachon bo'ladi? Qachonki u o'z intuitsiyasini eshitishni bilmasa, o'z intuitsiyasi bilan bog'lanishni bilmasa. Agar siz yana ham katta natijalarga erishmoqchi bo'lsangiz, unda maslahatim o'z intuitsiyangiz ustida ishlashni o'rgating va biz buni art intuitsiya kursimizda o'rganamiz. Art intuitsiya kursimiz sizni aynan mana shu intuitsiyangiz bilan bog'laydi. Va mana shu intuitsiyangiz sizga butun hayotingiz davomida yordam beradi. Butun katta odamlar barchasi o'z boylar, millionerlar, omadli insonlar, ular barchasi o'z intuitsiyasiga quloq soladi. Hammasi intuitiv qaror qabul qilishadi va bingo, ya'ni to'g'ri qaror qabul qilishadi. Buni sababi ular o'z intuitsiyasini eshitishni biladi. Ularning intuitsiyasi rivojlangan. Shuning uchun bunday holatlarda intuitsiyani rivojlantirishni maslahat beraman.
10 yaşlı bloklarına yetişki tabiplik kursunu maslahat veririm. Ben ham siz bilen bunu eşittim. Kırsak saat sizde demek var. Boyingiz yani rostingiz neçe? 1,58. Men kichkinaman. 1,58. Neçe puldan bu kursingiz? Adminlarim bilan bog'lansangiz, Sayyora adminlar barcha ma'lumotni sizga berishadi. Hozir yangi ochiladigan kursimiz umuman boshqacha oldingilariga o'xshamaydi. Oldingi kurslarni zapislarini sotib oldik. Buni sababi yangi ochiladigan kursimiz yangilangan kurs, 100% boshqacha kurs. Shuning uchun biz narigi zapislarni sotib oldik. Art intuitsiya kursimiz iyun oyida ochiladi. Demak, bugungi dars bo'yicha savollar bo'lsa, iltimos savollarni beringlar. Texnikani bajarasiz, ichki hissiyotingizga e'tibor qaratasiz va uyga vazifani qilib, eng oxirida pozitiv affirmatsiyalar topib yozasiz va bu affirmatsiyalarni qaytarib berasiz. Affirmatsiyalarni yozib qaytarib yurgan vaqtingizda hayotingizda bo'layotgan o'zgarishlarni kuzatasiz. Albatta bo'ladi o'zgarishlar. Menga ishoninglar, o'sha martabalarga, o'sha o'rinlarga loyiq bo'lgan insonlar hayotingizga kelishni boshlaydi. Agar intuitsiyangiz kuchli bo'lsa, balkim biror bir proyektlarni ham yaratishingiz mumkin. Menda bunaqa o'quvchim bor. O'z intuitsiyasi bilan juda ajoyib proyektlarni yaratdi, chunki uni oldiga mana shu texnikalardan keyin boy badavlat biznesmenlar yo'lida uchrashdi. Va kichli intuitsiyasi bilan juda ko'p proyektlar yaratib yubordi. Molodets. Men har doim xursand bo'laman, o'z o'quvchilarim yuqori natijalarga chiqsa, har doim xursand bo'laman, chunki maqsadim o'quvchilarimni yuqori natijalarga olib chiqish. Demak, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Zapis bo'ladi, xudo xolasa bugun kabinetda. Albatta, boylar haqida kinolar ko'ringlar. Albatta, siz kim bo'lmoqchisiz? Kim bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak, o'sha narsalar haqida kino ko'ring. Siz yaxshi hayotda yashamoqchimisiz? Hayotingiz yaxshi munosabatlarga, sevgi, muhabbatga to'la bo'lishini xohlaysizmi? Unda sevgi, muhabbatni ko'rsatadigan kino ko'ring. Yig'ini, sig'ini, ajralishlarni ko'rsatadigan kino emas. Boy bo'lmoqchimisiz? Unda boylikni ko'rsatadigan kino ko'ring. Tushunyapsizmi? Kambag'allikni shifoladim, nochorlikni shifoladim ko'rsatadigan kinolarni emas, chunki bizni ko'zimiz nimani ko'rsa, shuni yaratadi. Men ko'p oldinlari ko'p dokumentalni kino ko'rardim. Kinolar ko'ra olmayman, o'z rostdan ham kino ko'ra olmayman, chunki kinoda juda negativ ko'p. Men kino ko'rmayman. Azizlarim, katta rahmat sizlarga. Keyingi darsda sizlar bilan uchrashguncha. Uyga vazifalarni albatta qilib, guruhga natijalar bilan bo'lishing. Natijani faqat pozitivga qaratamiz, negativlarni paqirga tashlaymiz.